Serquyosh soat nechida aytiladi degan savol tushadi. Bundan maqsad abituriyentlarni yiqitish edimi? IT'ni 3 oy o'qib, oyiga $1000 topsa bo'ladimi? Videoni oxirigacha ko'rsanglar bilib olasizlar. IT sohasi ham boshqa yo'nalishlar kabi to'laqonli kasb. Mashaqqatsiz va vaqt ajratmasdan turib natijaga erishib bo'lmaydi. Qanaqadir qisqa 3 oylik kursni tugatib, bittada $1000 topaman deb o'ylamanglar. Kursda o'rganilgan nazariy bilimlardan tashqari real proyektlarda qatnashmasdan turib, bunaqa pulni topib bo'lmaydi. Aynan shu sababdan bizning kurslarimizni jarayonini o'zida Uzinfocom kabi yirik IT kompaniyalarida amaliyot o'tab, real proyektlar orqali o'z tajribangizni oshirasiz. Kurslarimiz o'rtacha hisobda 4 oydan 8 oygacha muddatda davom etadi va siz har bir kurs oxirida ish bozoriga tayyor kadr bo'lib chiqasiz. Ozgincha o'zingiz ustingizda ishlab, mentorlarimiz yordamida 5 oydan 8 oygacha muddat ichida middle darajasiga chiqib olsanglar bo'ladi. Bu degani bizning kurslarimizda o'qishni boshlab, oyiga $1000 maoshga chiqishingiz uchun o'rtacha hisobda 1-1,5 yil vaqt ketadi. Agar sizlar ham ITni o'rganib, real proyektlar bilan ishlamoqchi bo'lsanglar, kommentda plus belgisini qoldiringlar.